Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 4 o'g'il farzandlari bilan beva qolgan Xadicha achchiq qismat qarshisida yum-yum yig'ladi. To'ng'ich farzandi endigina 11 yoshga kirgandi. Xadicha oilani otalik va onalik vazifalarini o'z zimmasiga oldi. Endigina 30 bahorni qarshilagan Xadicha o'z hayotini unutdi. U faqat bolalari uchun hayot sinovlariga qarshi turardi. Xadicha 4 o'g'ilni o'zi yemay yedirdi. O'zi kiymay kiydirdi. Tinim bilmay ishlardi. Ishdan dam olish kunlari mardikor bozoriga chiqar, mahalladagilarni uy ishlarigacha yordamlashib, 4 pahlavon o'g'ilni o'zgalardan kam bo'lishini xohlamasdi. Shu asnoda oylar va yillar o'tdi. O'g'illar voyaga yetishdi. Tinim bilmagan Xadicha opa ularni shahar oliygohlariga kirib o'qishlarigacha ko'maklashdi. O'g'illar birin-ketin shaharda oliygoh talabalari bo'lishdi. Xadicha opa o'g'illari bilan faxrlanar, bag'rimga shamol tegadigan kunlar yaqinlashdi deb xursand bo'lardi. To'ng'ich o'g'il o'qishni tamomlab uylanishga qaror qilganini aytdi. Xadicha opani sevinchi cheksiz edi. Uyga kelin keladi. Uyim bolalar kulgusiga to'ladi deb xayol qilgan onani orzulari puchga aylandi. O'g'il shaharlik qizga uylanib, shaharda yashamoqchiligini aytadi. Qayerda bo'lsa ham o'z bolasiga baxt tilagan ona to'ydan so'ng o'z uyida kenja o'g'li bilan yana huvullab qoladi. Kenja o'g'il ham maktabni yaxshi baholarga tamomlab, akalar izidan shaharga yo'l oladi. Xadicha ona 4 o'g'ilni oyoqqa qo'yib, o'z oyoqlaridan kuch keta boshlaganini sezadi. O'g'illar birin-ketin uylanib, barchalari shaharda o'z oilasi bilan yashay boshladilar. Ona farzandlarini yo'llariga intizor bo'lib termular. Ular kelsalar, ona qalbida bayram bo'lardi. Farzandlari shaharga, uyga otlansalar, ona izor yosh boladek ularni og'zidan "Onajon, yuring biz bilan, siz biz bilan yashaysiz" deyishini poylar edi. Ammo Xadicha ona mahalladagilarga bolalarini oqlab, "Baraka topgur o'g'illarim doim meni olib ketishga ko'ndira olmaydilar. Birinikiga borsam biri xafa bo'ladi-da" deb, gohida o'zi to'qigan yolg'onga o'zi ham ishongisi kelardi. Ona izor umrini bolalarga bag'ishlab, ular uchun o'zligidan kechib, oxir oqibat topgani yolg'izlik bo'ldi. Ko'zida yosh bilan huvullagan hovlida bolalari va nabiralari yo'liga termulib, kunni oyga, oyni yilga ulab kun kechirardi. Onaning belidan kuchi, ko'zidan nuri ketdi. Bir kuni bexosdan qattiq zarb bilan yiqilib hushini yo'qotgan onaxonni qo'shnilari bilib qolishdi va tez yordam mashinasi shifoxonaga olib ketdi. Onani miyasiga qon quyilganligi va ayrim harakatlari chegaralanganligi aniqlandi. Shifokor o'g'illarga ona doim parvarishga muhtoj ekanligini aytdi. Ona gapira olmas edi, ammo eshitar va tushunardi. O'g'illarni har biri ishlari ko'p, onani parvarishlarga vaqti yo'qligini ta'kidlardi. Ilojsiz qolgan o'g'illar onani shaharga olib ketib, har biri o'z uyida navbatdan qarashga kelishdi. Nogironlar aravasiga mixlanib qolgan ona o'g'illar qo'lida sarson, sansala bo'lardi. Bugun kenja o'g'il onani akasini uydan olib ketishi kerak. Biroq kenja o'g'il oilasi bilan nozik odamlar xonadoniga mehmondorchilikka taklif qilingan. Kenja o'g'il to'ng'ich akaga qo'ng'iroq qiladi. Holatni aytib, onani akanikiga olib borib qo'ymoqchi bo'ladi. To'ng'ich aka charchagani, boshqa ukasinikiga olib borishini aytadi. Ammo kenja o'g'il o'z aytganini qilib, onani aravachasi bilan katta akanikiga olib boradi. Eshikni qo'ng'irog'ini bir necha bor chaladi. Akadan darak yo'q. Uka shoshilib eshikni taqillatib dedi. "Aka, men shoshilyapman. Kech qoldim. Onangiz eshikning tagida podyezdda o'tiribdi" deydi-yu, shoshilib ko'chaga otilib chiqib ketadi. Vannaxonadagi aka hech narsani eshitmas, sezmas edi.
Onaizor podyezdda sovuqda to'ng'ich o'g'il eshigiga tikilgancha yum-yum yig'lardi. O'tgan umri, kechirgan hayoti, to'rt o'g'ilning yoshligi ko'z oldidan kinolentadek birma-bir o'tardi. Erta tong ishga shoshilib eshik ochgan o'g'ildan qotib qoldi. Ona sovuqda o'tirgancha qotib qolgan edi.